Zamon onasi bilan buvisini it mushuk bo'lib bir umr yashashganini ko'rib katta bo'ldi qiz. Unda nima bo'ldi? Nima obraz yaraldi? Nima timsol yaraldi? Onasiga singdi shu obraz. Shu tasavvur bilan uyg'ondi. I buni his qilib yashadi u. Shuni his qilib yashadi. Birinchi obraz, undan keyin his tuyg'u va undan keyin u fikr, o'y xayol bo'lib yaraldi. Sizga u kelyaptida oxirgi natijani aytyapti. Meni qaynonam ko'rib yetmaydi. Siz rozi bilasiz, orqaga qaytasiz. Demak, bu timsolni kim yaratdi? Bu obrazni kim yaratdi? Faqat hozir. Bu tasavvur faqat uning fikrida bor. Faqat uning o'yida bor. O'y xayolida bor bu. Qaynona yomonmi? Qaynona yomon degan o'y fikr uni podsознаниесида bor. Ongasida bor. Hayotida turmush o'rtog'i yomonmi? Ya'ni uni uradi, so'kadi, xiyonat qiladi. Demak, uni podsознаниесида ongasida erlarni hammasi shunaqa degan fikr bor. Siz kelayotgan mijozni gapirayotgan gapidan ildizga borib olasiz. Voy, qaynona hech kim bermaydimi? Xohlasangiz sizni urib o'yg'otadim o'rningizdan. Ovqat bermayaptimi sizga? Har xil nomonish bo'lasiz har. Sizga og'ir ekanda deb o'tirsangiz o'tiraverasiz. Lekin buni kim yaratdi? Mijozi o'zi yaratgan buni. O'zini o'y xayolini natijasi sifatida yaratgan. O'zini obrazini natijasini ko'rib turibdi hozir. Otaga nisbatan obraz yaraldi otasini ko'rgan paytida. Otasini onasiga bo'lgan muomalasi orqali uni o'zini erga bo'lgan munosabati yaraldi. Demak, hamma er-xotin xuddi shunday onam-batalar kabi yashasharkan. Demak, tabiiy holat ekan erkak ayolni yashasin. Demak, tabiiy holat ekan erkak qaysidir paytda uyga kelmasligi mumkin ekan. Qaysidir paytda erkak tabiiy holat ekan boshqa ayol bilan ketishi mumkin ekan. Chunki ko'rdi ona qiynalib chidab yashayotganini. Demak, chidashim kerak, chidab yashayotdi.